Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kino turfolam. Xabaringiz bor, Qo'shma Shtatlarni shov-shuvlar ko'tarishda oldingi o'rinda boradigan Wall Street Journal agentligi 16 dekabr kuni Zelenskiyni yo'q qilish bilan bog'liq Putinni dahshatli buyrug'i haqida xuddi Putin bilan bir piyola choy ustida suhbat qurgandek maqola chop qilgan edi. Ushbu maqolaga ko'ra, nima emish Vladimir Putin urushdan va masxarabozni har kungi kurakda turmaydigan gaplariga to'la bayonotlaridan charchab ketib, uni yo'q qilishga buyruq bergan emish. Yana nima emish Putin Zelenskiyni og'ziga qo'rg'oshin quyishni, ya'ni birato'la yo'q qilishni, kimsan Zelenskiyni Rossiyada qo'shtirnoq ichida eng yaqin do'stlaridan va muxlislaridan biri bo'lmiş Ramzan Qodirovga topshirgan emish. Wall Street Journalni yozishiga ko'ra, Ramzan Qodirov ham bu buyruqni olishi bilan sevinchi ichiga sig'may Chechenistonni mana man degan kalla kesarlarini Zelenskiyni faqat boshini qopga solib olib kelish uchun Kiyevga jo'natgan. Ammo Kiyevni ayni damda o'tib bo'lmas qalaga aylantirilgan ninobatga oladigan bo'lsak, bu gaplarni faqat va faqat ertakka asoslangan utopiya ekanini tushunib olishimiz mumkin. Shunday bo'lsa-da, ko'p o'tmay Rossiya hukumatı nomidan mazkur maqolaga Putin bilan haqiqatdan bir piyola choy ichadigan matbuot kotibi Peskov javob berdi. Dmitriy Peskov Peskovni musht ko'rsatib aytishiga ko'ra, Zelenskiyni Rossiya o'ldirishni istasa, u hatto Ukrainaga prezident etib saylanmasdi ham. Ya'ni Rossiya bu ishni tarixiy saylovdan oldin ham amalga oshirardi. Shuningdek, Zelenskiyni o'limini Rossiyaga umuman keragi yo'q. Peskovni ogohlantirishiga ko'ra, bu maqola hamma aybni Rossiyaga yuklash uchun Qo'shma Shtatlarning maxsus xizmatlari buyrug'i bilan chiqarildi va Oq uy yaqinda Zelenskiyni yo'q qilib, bu qonli harakatni Rossiyaga ag'darmoqchi. Peskovni tarixga murojaat qilib aytishiga ko'ra, agar shunday bo'lsa, ya'ni Zelenskiy o'ldirilib, hamma ayb Rossiyaga ag'darilsa, Oq uy xuddi 1914-yilda Uchlar ittifoqini Birinchi jahon urushini boshlashdan oldin sahnalashtirgan qonli sahna ko'rinishini aynan o'zini takrorlagan bo'ladi. Kimgadir yangilik bo'lsa, ushbu fojiaviy dramani eslatishimiz mumkin. 1914-yilning 28 iyun kuni Avstriya-Vengriya imperiyasini ertsgersogi Franz Ferdinand hozirgi Bosniya-Gersagovinani poytaxti Sarayeva shahrida serbiyalik talaba Gavrila Prinsip tomonidan otib o'ldirilgan va Franz Ferdinandning o'limi insoniyat tarixida Birinchi jahon urushi nomi ila qayd qilinadigan urushni tamal toshini qo'yib bergan. Endi Zelenskiyni 16 dekabr kungi Rossiyani zarbalaridan keyingi dunyoga yo'llagan murojaatiga to'xtalamiz. Zelenskiyni bu safargi murojaatiga ko'ra, urushni to'xtatish yoki tanaffus haqida endi gap-so'z bo'lish ham mumkin emas. Sababi Rossiya Ukrainani endi taslim qilish uchun emas, balki butunlay yo'q qilish uchun harakat boshladi va u qisman o'z maqsadiga erishib ham bo'ldi. Zelenskiyni ma'lum qilishiga ko'ra, Rossiyani keyingi zarbalari faqat va faqat Ukrainani eng muhim infratuzilmalari va so'nggi omon qolgan energetika obyektlariga berildi. Shu sababdan Ukrainani oldida juda ulkan, ya'ni Rossiyani to'xtatishdek vazifa turibdi. Buning uchun esa Zelenskiyga havodan mudofa qiluvchi qurollar kerak va Zelenskiyni yolvorishiga ko'ra, Ukrainani barcha ittifoqdoshlari Kiyevga hozir faqat bir turdagi unda ham havodan mudofa tizimlarini jo'natishi shart. Zelenskiyni so'nggi so'ziga ko'ra, Ukraina faqat shu yo'l bilangina omon qolishi mumkin. Endi NATO bosh kotibini buyuk
urush haqidagi fikrlarga yuzlanamiz. 16 dekabr kungi Politico agentligini xabariga ko'ra, Jens Stoltenberg Politico muxbiri bilan suhbatda Putinni juda uzoq davom etadigan urushga tayyorligini inobatga olib, Rossiya buyuk urushni boshlamoqda va u hozir bunga har tomonlama tayyor. Rossiyaga ayni damda bepisandlik ko'zi bilan qarash juda qimmatga tushishi mumkin. Sababi Putinni dunyoga yana qanday sovg'alar tayyorlab qo'yganini hech kim bilmaydi. Hamma bizda. Biz Rossiyani buyuk urushga tayyorgarlik ko'rayotganini oldindan sezishimiz va uni o'rganib oldini olishimiz kerak edi degan. To'y boshlanib bo'ldi. Xinaga kelsak, uni endi nima qilishni NATOni o'zi biladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfaulen bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.